Che, do'stim? O'rta, mana bugun biz Majburiy cho'qqisiga chiqqan ekanmiz. Sharopatiga bunday atroflarni olib tashlaymiz. Ay? De, qarasangiz, bular вообще нормальный bo'lar ekan. U pasa atroflarga qaranglar bular. De, pastga ham qarab qo'yamiz bular. Ko'rindi? Ha, ko'rindi. O, bular, Otabek ham bosgan. Otabek, уже video qilyapti. Bor. Xuddi ko'rinadi turgandek. Ko'rindimi? Ko'rinmaydi, qani? O, bular atroflar go'zal. De, O'zbekjondek. Qayerga? Abdurofa mana. Qo'rqib o'tir. Qalay surta, Most 90 gradusda turib kerak. Qo'ysinmi? Bo'ladirman ish qilaman. Qalay surta. Bu yoqdan kun bo'ldi. Mana bu eng yuqori natijasiga chiqdi yoshni. Mo chiroq bo'ladi. Eng balandda chiroq bo'ladi. Kecha men ham bitta chiqib orzu qilasiz. Ey, ko'rib qo'ylar. Elbek qilgan mahoratni lekin. Pararararam. Ey, 92 omad. O malad. Adob jicha manarga kunga chiqqin sen ham olar. Adob sanchi ko'ring. Quyosh yarqirab turibdi mana ko'ribsizlar. Davra oling oshnalar. Ha, rasm tushasiz.